Navbahordan javob. Javob davom etadi. Navbahorning ikki futbolchisi. Ularning qarshisida faqat bir futbolchi. Zarba yo'llash mumkin, hisob ochilyapti. O'yinning 26-chi daqiqasida. Ivan Salavyov Navbahorni hisobda oldinga olib chiqdi. Paxtakorni jazoladi. Va 12-chi o'yinchi bilan ushbu golni nishonlashyapti Navbahorchilar. Stadionda eshitaylik. Takroriylab ham tomosha qilyapmiz. Abbos G'ulomov barchasini a'lo darajada bajardi. Salavyov esa ikki bora xatoga yo'l qo'ygan Sayfiyevni yakunda jamoasi bilan qo'shib gol bilan jazolayapti. Mana bu yerda G'ulomov oxirgacha o'ynadi. To'pni yetkazib berdi. Yo'g'iga mahorat. Salavyov Sayfiyevni dog'da qoldirdi. Zarba yo'llayapti. Vasyunov tayyor emas deganidan. Yopiq eshikka boshi bilan urilayotgandek taassurot uyg'otyapti. Bahor darvoza eshiklari hozircha yopiq Paxtakor uchun. Sheran Sergeyev zarba yo'llash mumkin va hisob tenglashyapti. Sergeyevni qoldirishdi, ochiq qoldirishdi. Ofsayd yo'q. Yana ham bo'lsa takroriy lavhada ko'rib olamiz. Azim Ahmedov Krimets bilan aytishib qolgan vaziyat nimadir bo'ldi o'sha yerda. Ahmedov Krimetski tomon yugurdi, asabiylashib Igor Sergeyev chempionatdagi gollari hisobini ochib oldi. Yana bir bor tomosha qilamiz, bu qanday sodir bo'ldi. Dragan Cheronning uzatmasi va Sergeyevning ajoyib zarbasi. 9-likdan joy olyapti. Birobar. Hammasi qaytadan boshlanadi. Cheron. Offside yo'q. Va bu yerda Igor Golbanning xatosini ko'rish mumkin. Golban Gafurov va Golban ofsaydni hosil qilishda Masharifning uzatmasi. Anzur Ismoilov qo'shildi. Sergeyev 2-chi golni uryapti Paxtakor. 2-1. Yusupovga sariq kartochka ko'rsatildi hakam tomonidan bu orada. Vasyunov ham yetib keldi jamoa bilan golni nishonlash uchun. Igor Krimets ketgandan keyin sardorlik bog'ichini taqib olgan Masharipov. Arvel Aziz tomon keldi nima uchundir. Nimandir gaplashdi bosh murabbiy bilan O'tkir Yusupovga sariq kartochka ko'rsatilganini. Ko'rdingiz? Xo'p, ofsayd yo'q. Ofsayd yo'q, ofsayd yo'q. Yana golbon qolib ketgan. To'p uchayotgan paytda Navbahor futbolchisining qo'liga ham tekkan. Xurshid Muxtorovning qo'liga yo'l-yo'lakay to'p tegdi. Paxtakorchilar darhol ishora qilishdi. Lekin to'p Sergeyevga borib tushgandan keyin Igor gol urdi va bu ishora, bu e'tirozlar e'tirof etilmoqda. Arslan Murod Omonov ushbu jamoaga qaytgan yana. Bahrom Abdurahimov jamoaning to'laqonli a'zosi sifatida e'tirof etilmoqda. Elguja va dastlabki gol raqib darvozasi tomon yo'naltirilmoqda. Birinchi gol muallifi Matey Batsadze bo'lmoqda. AGMK futbolchilari oxir oqibat hisobni ochishga muvaffaq bo'lishyapti. 2020-yilgi mavsumdagi
dastlabki gol aynan mana shu futbolchi ixtiyoriga yozilmoqda. Matevat Sadze Qizilqum jamoasidan taklif etilgan va mavsum oldi yig'inlarida o'tkazilgan o'rtoqlik uchrashuvlarida ham juda ham faol bo'lganligi menimcha Jalol Qosimovga ancha yoqib tushgan shekilli. Asosiy tarkib o'yinchisi sifatida birinchi turning o'zida yoq ushbu futbolchiga imkoniyat berganligini ko'rishimiz mumkin. Bu imkoniyatdan esa Matevat Sadze foydalana oldi. Gruziyaliklarning hujumi desak mubolag'a bo'lmas, o'yindan tashqari holat bormi yo'qmi degan savol tug'ilishi tabiiy. Ammo hakamlarning harakatiga ko'ra, bu yerda barchasi risoladagidek bo'lganligini e'tirof etish kerak. Menimcha Olmaliq jamoasiga WhatsApp'dan sal oldinroq taklif etilgan Ilguja Grigolashvilining xatti-harakatlaridan to'p darvoza tomon yo'naltirilganligini taxmin qilishimiz mumkin. Zarba ancha kuchli yo'naltirilgan edi. Ammo ko'rganingizdek, Matevat Sadze uchun atalgan bo'lib chiqyapti. Bu esa hisobni mana yana bir imkoniyat bo'lishi mumkin. Shahzodbek Boydullayev yarim maydonchasiga yetkazib berdi va hisob tenglashmoqda. Aynan 28-daqiqadagi ikkinchi urinish Olmaliq jamoasi darvozasiga to'pni borib tushishi bilan yakuniga yetayapti. Juda ham kam hujum uyushtirib, gol urishni isbotlay olishdi. Abror Toshqo'ziyev raqib darvozasini ishg'ol etib, o'z hisobiga birinchi golini yozib qo'ymoqda. Bu yerda esa hujumchi Shahzodbek Ubadullayev ham yaxshi harakat qildi. Himoya chuqur shovida Bobur hamda Akmal o'rtasida turgan Abror vaziyatdan unumli foydalanib ketdi. Yomon taassurot qoldirishmayapti. Lokomotiv jamoasi a'zolarining hujumi Qoshimov gol. Uchrashuvda hisob ochilmoqda. Lokomotiv 9-daqiqada raqib darvozasiga to'p kiritishga muvaffaq bo'ldi. Davronbek Qoshimovning uzatmasidan so'ng Kirill Pogrebnyak raqib darvozasiga to'pni kiritmoqda. Kirill Pogrebnyak. Nikmayevning chiroyli uzatmasi Qoshimov hujumni davom ettirdi va Pogrebnyak himoyachilarning bo'sh harakat qilganligidan unumli foydalanib markazga sarib bordi. Bosh bilan burchakni nishonga oldi. Osongina gol urishdi. Ha, mana shunday rossiyalik legionerlar ko'pincha ikkinchi qavatda yaxshi o'ynay olishlarini ko'rsatishadi. Kirill Pogrebnyak, demak, yozib qo'yamiz. Gol bilan ushlash mumkin emas. To'poyin kiritib berildi. Xavfli vaziyat 2-0. Yana standart vaziyat. Yana bosh bilan. Spartak va Paxtakor jamoalari o'rtasidagi o'rtoqlik uchrashuvi yodimga tushib ketdi. Burchak zarbasidan to'p o'yinga kiritiladi. Bosh bilan osonlik bilan gol uraverishadi. Bu yerda esa xuddi shunga o'xshagan holat. Lokomotiv Andijon jamoasini aynan standart vaziyatlarda yana bir bor ko'ramiz. Yana Pogrebnyak. Aytyapman-ku. Rossiya chempionatida juda ko'p gollar mana shunday tarzda kiritiladi, ya'ni ikkinchi qavatda o'ynay oladigan futbolchilar ko'p. Dubl Kirill Pogrebnyak. Hisobni 2-0 ga yetkazmoqda. Uning xursandchiligi. Hakam ruxsat berdi. Zarba, gol. Jamshid Hasanov 2-1. Daqiqaga yozilsa kerak. Andijon jamoasi muxlislarining xursandchiligi. Jamshid Hasanov. Albatta o'ynash kerak. Harakatda barakat. Juda chiroyli zarba. Ajoyib gol. Neserov hozir to'pni bermaslikka harakat qilyapti. Katta murabbiy Dilavier Vaniyev jamoani mazkur uchrashuvga tayyorladi. Hozir mezbonlarning hujumi zarba, to'p darvoza to'rida.
Bundan tashqari holat bormi yoki yo'q, bunga oydinlik kiritiladi. Meliyev to'pni darvozaga yo'llamoqqa uchrashuvni boshqarib borayotgan hakam Sherzod Qosimov maydon markazini ko'rsatdi dastlabki daqiqadan. Mezbonlar hujumga o'tishdi va hisobni ochishmoqda. Muborakda katta bayram boshlandi qadrli futbol muxlislari. Jarayonni birgalikda kuzatamiz. Hozir takroran barchasi joyida. Uchrashuv bosh hakami golni demak inobatga oldi. Mash'al hisobda oldinga chiqib oldi. Demirov uzatmani amalga oshirdi. Himoyachilar to'pni qaytarishdi. Mullajonov yaxshi harakat qildi, lekin tezda Mash'al jamoasi vakillari to'pni egallab olishi zarba! Nikita Pavlenkodan ajoyib gol, chiroyli gol. Mash'al jamoasi ketma-ket ikki bor raqib darvozasiga to'p kiritmoqda. Milan Mitrovic hech narsa qilib bera olmadi. Nikita Pavlenkoning hozir golini takroran tomosha qilamiz. Umuman birinchi tur Mash'alni 3 ochkodan ajratib turibdi. Zarba! Va Mash'al jamoasi vakillari tabloni ham uchishga yo'l qilib qo'yishmoqda. Ketma-ket uchlar jarima zarbasidan Mash'al sohni yiriklashtirdi. Ajoyib zarba, chiroyli zarba. Najmiddin Nurmurodov zarbani amalga oshirgan edi. Oh, bu Mash'al jamoasi hali yetakchilarga anchagina bosh og'rig'i bo'la oladi. Mash'al o'sha Oliy ligada o'ynab yurgan vaqtlarida Muborakda uncha-muncha raqibni qiynab qo'ya olishar edi. Demak, yangilangan imkoniyat bor. Darvozaga yetib masofa 22 metrlarni tashkil etadi. Qolmuhammedov ijrosida zarba va gol. Hisob ochildi. Qo'qon 1912 raqib darvozasiga to'p kiritdi. Qoyil. Ha, Murod Qolmuhammedov uchrashuvda hisobni ochdi. Taklif oldi. Qo'qonda yetakchiga aylandi. Va bugun ham golni ko'rishingiz mumkin. Birinchi turning chiroyli gollari alohida ajratib olinadi va oldinda bizni yana 5 ta qarama-qarshilik kutyapti. 22 metr masofa taxmini. Qolmuhammedov bu safar yerlatib zarba berib gol uryapti. 2-0. Qo'qon futbolchilari bu uchrashuvda g'alaba uchun yana bir katta qadam tashlashdi. Va top yo'nalishini Shohnazar Norbekov o'zgartirganligini ko'rib turibmiz. Markaziy stadionga yig'ilgan futbolchilar esa ko'pchilik deb aytdim-ku, mana bizga ko'rsatilyapti. Sharqiy tribuna faqat fan klub bilan bizda var yo'q, lekin yordamchi hakam bilan bosh hakam muloqot qilishi mumkin. Xo'p. Norbekov to'p yo'nalishini o'zgartirgan paytda o'yindan tashqari holatdamidi yo'qmidi degan savolga javob. Qo'ndi Kruziyev. Jarimadonchasi markaziga kirib keldi va hisobni 3-0 ga yetkazyapti. Qo'qon raqibni yirik hisobda mag'lub etyapti. 3-0. Qo'ndi Kruziyev katta sahnaga tashrif buyurdi. Baxtiyor Ashurmatov chempionatni mana shunday yirik g'alaba bilan boshlamoqda. İşte gol standartdan kiritilgan bo'lsa, mana o'yinda ham qo'qonliklar gol urdi. Menimcha ham legionerlar jamoalarimizga taklif etilgan, lekin ancha bo'lgandi. Shu mamlakatda legioner o'ynashdi. Chempionatimizda o'ynadi. Qo'qon Kruziyev tomonidan kiritilgan golni yana bir marta ko'rishingiz mumkin. Mana qarang, to'pni egallab olyapti. Xo'p, bitta o'yinchidan o'tyapti. Ikkinchisini chalg'ityapti. To'pni Berdiyevga tashlayapti. Qayta qabul qilib olyapti va orada 2-3 himoyachi hech narsa qila olmasdan tomosha qilyapti. Va Ruziyev to'pni darvozani uzoq o'tgan
mavsumdagi o'yinlarda. Oh, xato! Navesib, zarba, gol! Navesib McCartney, Namibiya terma jamoasi a'zosi. Afrikalik futbolchi uchrashuvda hisobni ochmoqda. Ha, legionerlar albatta o'zlarini ko'rsatishlari kerak. Oxirgi paytlarda bu haqda biz juda ko'p gapiryapmiz. Shunday legioner tanlangki, o'zbek futboliga foyda keltirsin. Futbolchilarimizdan aynan aytaylik, bir bosh ustun bo'lsin. Mana shunday legionerlarni tanlash kerak. Baribir gap mablag'ga borib taqaladi deyishadi, lekin kerak, Dragon Cheringa o'xshagan futbolchilar kerak. Mana hozir qarang. Bitta xato va gol. 4-chi raqamdagi Husniddin Aliqulovmi? Aliqulov. Nahotki Husniddin Aliqulov. Husniddin Aliqulov xatoga yo'l qo'yapti. To'p sakrab ketdi. To'pni bilasan, bunday vaziyatlarda himoyachilar to'pni boshqa tomonga o'zlari bilan birga olib o'tishadi. Xullas, xato qilib berish mumkin. Kuchli zarbaga ega bo'lgan futbolchi to'p tepildi. Juda ham chiroyli gol. Yozib qo'yavering, birinchi turning eng chiroyli goli mana Navoiydagi mana bu stadionda kiritilyapti. Ha, har qanday hamkasblarimiz hozir e'tiroz bildirishlari mumkin. Yo'q, bizning o'yinimizda eng chiroyli gol. Endi to'g'ri, ba'zi bir gollarni ko'rmagan bo'lishi mumkin. Misol uchun Pogrebnyakning golini ko'rdik, ikkalasini. Sergeyevning gollarini ko'rdik. Boshqa o'yindagi mana hozir Bunyodkor ishtirokidagi gollarni hozir eslay olaman. Eng chiroyli gol menimcha bu. Ishonch bilan. Qanday ishonch bilan gol uryapti Sharof Muhiddinov. Sharof Muhiddinov tomonidan kiritilgan chiroyli gol. Nasaf jamoasi a'zolari yana hujumga zo'r berishdi. Kenjaboyev bu safar chap qanotga o'tganligini ko'rib turibmiz. Bilasizmi, Nasaf jamoasi a'zolari hozirgi hujumda yana bir-birlarini ko'rmay qolishdi aslida. To'p jarima donchasi ichida, shtanga, gol! 1-2, o'zi shu golga kelayotgan edi. Mana shu golga kelayotgan edi. Ikkinchi golning hidi kelib turgan edi. Ikkinchi golning nafasi urib turgan edi. Chunki Bruburg'ga yetgan, men aytib o'tdim, 3-ta juda ham yaxshi vaziyatdan foydalana olishmayotgan. Olisha olmadi Nasaf futbolchilari. Sharof Muhiddinovni qanday qilib to'pni uzoqlashtirib borganligini, Kenjaboyevning zarbasidan so'ng qanday qilib to'p darvoza to'riga bormaganligini. Ha, Boburga nasib etdi ikkinchi golni urish. Boburjon Abduxoliqov 1-2. To'p darvoza to'siniga tegib qaytgandan so'ng Boburjon Abduxoliqov boshi bilan, bo'yi ancha boshqa futbolchilarga qaraganda past. Nodirxon Kamolov, Vohid Shodiyev zaxirada o'tiribdi. Hozir hujum, zarba, gol! 1-3. Kelishib olishganmi deyman, chiroyli gol urishga futbolchilar. Hozir oyog'iga juda yaxshi tushdi. Boburning oyog'iga to'p shunday tushdiki, vaziyatdan unumli foydalanib qoldi. Boburjon Abduxoliqov. Tabriklashyapti uni sheriklari. Nasaf raqib darvozasiga osonlik bilan 3-chi golni urmoqda. Boburjon Abduxoliqovning dubli. Mana qarang, to'p uchun kurashda himoyachining xatosi. Xatolar ko'p bo'lyapti himoya chizig'ida va Abduxoliqovning turmoqchi bo'ldi hozir Abdi Bashimov, turkmanistonlik futbolchi. Salto olmoqchi bo'ldimi yoki tomoni bilan qaytarmoqchi bo'ldimi tushunish qiyin, lekin Boburjon Abduxoliqovni tushunish oson. Ko'rdi to'p shundoqqina yonida turibdi, tep meni deb tepdi va hisobni 3-1 ga yetkazdi. Aniqroq to'pni quvlab yetdi va u Tarko bilan yuzma-yuz kelyapti. Ortga to'pni qaytardi. To'xtasinov zarba, gol urdi. Bunyodkor hisobda oldinga chiqib oldi. To'xtasinov raqib darvozasini ishg'ol etyapti o'yinda. 60-daqiqada qaldirg'ochlar
darvozani boshladi Termizlar. Bahor kelyapti. Qaldir boshlar uchyapti. Bahor keldi. Bugun 1-mart. Zub Bahor qaldir boshlarga yoqadi. Demak, Sanjar Qodirqulov outdan topni tashlaydi. Burchak zarbasidan emas, out. Hozir top jarimadan chasiga ko'tarildi. Mirjaxon 3ta futbolchidan o'tib ketyapti. Surxon futbolchilari hozir himoyada kichik xatolarga yo'l qo'yapti. Raqib erkin o'ynayapti. E'tibor bering. Va 2-0. Buyoqqorni bu g'alaba gol bo'lishi ham mumkin. Nihoyat Nasafda o'tgan yili porlagan futbolchi Buyoqqorda ham chempionatda gol urishini davom ettiryapti. Humoyin Murtazoyev. Chempionatda birinchi goli, Chempionlar ligasida ham gol urgandi. 0-2. Yo'q, qadrli futbolchi bozori. Zar Farrux Ikromov. Har qanday holatda ham o'yin tugagandan keyin oddiy o'yin. Futbolni zavqi boshqacha g'alabani. Undan futbolni o'zidan rohatlanish kerak. Hozir Bunyodkor 3-chi golga qarab boryapti va hisob 0-3. Qarshi hujumda Surxon o'z darvozasidan 3-chi to'pni o'tkazib yubordi. Farrux Ikromov gol uryapti. Bugungi o'yinning eng yaxshi futbolchisi Farrux Ikromov. İkinci taymda zaxiradan maydonga tushdi va birinchi golda top oshirishini turli tanlovlar amalga oshirib boramiz. Bu borada esa eng so'nggi muhim ma'lumotlarni bizni Telegram kanalimiz orqali kuzatib borish imkoniyatiga egasiz. Hozir hakam penalti belgiladi. Sulaymonov maqsadiga yetdi. Penalti ishda bor. Va Shavkat Salomov hozir gol urishni. Azib Ragimov o'zi tepmoqchi. Ragimov Salomov emas. O'zi jarima zarbasini Sardor Sulaymonov ishladi. Penaltini Azib Ragimov amalga oshirdi. Telegram kanalimizda men boya aytib o'tgan mavzular bo'yicha ma'lumotlar umuman barcha ma'lumotlarni barcha sportchilarga ma'lumotlarni o'z Telegram kanalida. Hozir penalti 90+3 daqiqa. Aziz Ibragimov top yonida. Zarba gol. 1-3 hisob qisqardi. Stadionga tashrif buyurgan muxlislar hurmati. Birinchi turda o'tkazib yubordi Surxon. Gol urdi. Gol urmagan jamoa sifatida bironta klub qolmadi. Hozirgacha hamma gol urgandi, Surxon ham urdi.